Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz Urganch shahrimizning qoq markazida 4 qavatli кирпичный дом imizni 3 qavatida 90 kvadrat metr bo'lgan ichini jihozlari bilan birga sotuvga chiqqan 3 xonali joyimizni ko'rib tanishib o'tamiz. Lokatsiyasini keladigan bo'lsak, Al Xorazmiy ko'cha, aeroport yo'li bo'ladi. Marshrut liniyalardan muammosi yo'q. Bu yerda uyimizning oldida парковка si, беседка si, hamma narsasi tayyor. Kvartiramiz sotuvga chiqdi azizlar. Dokumenti 100% tayyor. Lokatsiyasi ham zo'r, место si ham zo'r azizlar. Ko'rib turganlaringizdek, bu tarafda gastronom, oldingi Yusel, shera yaqin joyimiz bo'ladi. Hech narsasidan muammosi yo'q, aziz yurtdoshlar, joyimizni ko'rib tanishib chiqamiz. Qani, ketdik aka. Yurtdoshlar, 3 etajga keldik. Podyezdlari аккуратный, ko'rib tursa, har etajimizda 3 xonadondan yashaladi ekan. Bizdan sotib chiqqan kvartiramiz bu bo'ladi. Kirish eshiklari ham temir eshiklardan ko'rib turibdilar. Bismillah deb obzorimizni boshlaymiz azizlar. Kelgandan прихожий zonamiz bu yer emas. Ko'rib tursa, kelgandan прихожий mebellarimiz ham o'ng tarafda, girish eshiklarimiz, chap tarafda раковина si, kafellar, зеркала lar, hamma narsasi bor, светильник lar ham qo'yib qo'yibdilar. Uylarimiz обой dan chiqib turibdi azizlar. Bu yerimiz ko'rib tursa, евростиль da o'tib qo'yibdilar. Lyustralarimiz gipsokardondan figuralar, bu yerlarimizni archa qilib qo'yibdilar. Bu tarafimiz hojatxonamiz, oshxonamiz, so'ng спальня miz verandasidan chiqib ketsa bo'ladi. Bu tarafda yana bir спальня miz, to'g'rida yuvinish xonasi, o'ng tarafda zali bo'ladi. Oyoq kiyimlarimiz ham bir 100% laminat pol qilingan. Bu joyimizdan azizlar ketadigan narsalarni aytib ketamiz, qoladigan narsalarni aytib, qoladiganlarni aytib o'tamiz. Только azizlar, shu kir mashinasi shulari ketadi. Hozir ko'rsatib aytib ketamiz. Desa bir yandan ko'rib tanishib ketamiz. Bu tarafda chapimizda спальня miz bo'ladi. Eshiklarimiz MDF eshiklardan. Koridorimiz ham katta qilgan. Ko'rib turibsizlar, akkurat ham tashlab ketilingan. Bu yerimiz yana bir спальня miz. Bu yerlarimiz oyoq kiyimlar 100% laminat qilingan. Ham yerimiz, bu yerimiz ham archa qilib qo'ydilar. Bekli balkoni, verandasi azizlar, gilamlar. Agar bu стенка ni kelishadigan bo'lsangizlar qiladi, bo'lmasa ikkitadi. Потолок lar gipsokardondan figura lyustralarimizdan qo'yib qo'yibdi. Devorlar обой dan chiqib turibdi. Bu konditsioner qoladi azizlar. Aynalarimiz katta qilib ikki oq oyna tushgan, ko'chaga qarab turibdi, reshotkalar qilingan, akvaredatorlarimiz ham bor. Bu yerda bir yotish uchun, bolalar uchun место ajratib qilingan. Bu yerimizda ham потолок lar gipsokardondan qilinib chiroyli qilib qo'yibdi. Обой dan chiqib turibdi. Tayyor joyimiz. Hech narsasidan muammosi yo'q. Aziz yurtdoshlar, dokumenti 100% tayyor. 3 xonali, ichini jihozi bilan birga sotuvga chiqqan 90 kvadrat metrli xonamiz bo'ladi. Bu yerimiz спальня miz lampochkasi kuygan ekan, alashtirmasda. Bu yerda спальня lar qoladi, yana ko'rib turganlaringizni shkafi, tremolari, hamma narsasi bor. Bu yer ham gipsokardondan chiqib, jalyuzalarimiz, oknalarimiz, akvaredatorlar, hamma narsasi bor. Muammosi joyimiz, bog'chasi, maktab ham yaqin, yo'lni bo'yida azizlar. Bu yerimiz yuvinish xonasi, oyoq kiyimlar, kafelar qilingan, потолок lar plastik qilinib turibdi. Vanna, сушилка, раковина si bor. Bu tarafimiz zalimiz bo'ladi. Zalimiz ko'rib turibsizlar. Chiroyli perdalar osilgan, oynalar, мягкий уголок larimiz, ustallarimiz hammasi bor, потолок da gipsokardondan figura lyustralarimizdan установка lari qilinib turibdi. Bu yerda televizorlari yetadi. Gelip o'zingiz ko'rib gaplashib olinadigan narxda bu joyimiz. Yo'lni bo'yida arzon sotib chiqdi aziz yurtdoshlar. Narxi ham zo'r narxda. Bunning кирпичный дом da bamida 90 kvadrat metrli joyimiz. Bu yerimiz hojatxonamiz, Piros Aristonni bu yerda qoldirilgan. Kafelerdan chiqib turibdi аккуратный joyimiz. Bu yerimiz oshxonamiz, akvaynalamiz, jalyuzalarimiz, bu yerda стенный котёл imiz ham bor. Aziz yurtdoshlar, стенный котёл larimiz yaxshisidan qo'yib qo'yibdilar. Buni ishlab uyimizni qizdirib turibdi. Bu yerda уголок lari choy ichish uchun zo'r qilib qo'yibdilar. Bu yerda холодильник i, kir yuvish mashinasi, televizori bular yetadi. Бытовой texnikalardan только konditsioner qoladi. Gaz plita, вытяжка miz, kafelar qilingan. Кухонный mebellarimiz установка lar qilinib tayyor bo'lib turibdilar. Gaz, suv, свет dan umuman problema yo'q azizlar. Yashab turgan joyimiz, аккуратный fayzli joyimiz. Бытовой texnikadan только aytib o'tganimizdek, konditsioner qoladi, gaz plitamiz, svitchilar qoladi, qolgan narsalar ketadi. Televizor, холодильник, kir yuvish mashinasi. Aziz yurtdoshlar, lokatsiyasini yana bir ketamiz. Urganch shahrida, Al Xorazmiy ko'chada, 4 qavatli кирпич дом imizni 3 qavatida 90 kvadrat metr еврореmonтdan chiqib, jihozlar bilan birga sotuvga chiqqan joyimizni biz sizlar bilan birga ko'rib tanishdik. Narxi 62 ming dollar. Azizlar, shoshilib qolamiz, ekranda nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol kelib, telefon qilib ko'rishlaringiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, hamma yoshini yaxshi kayfiyatda sizlar bilan ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Hammadan shuni yaxshi niyat qilgan insonlarimiz shuni joylar niyatini yetsin degan holda xayrlashib qolamiz. Sizlardan bir layk, подписка so'rab qolamiz. Sog' bo'ling.